Kunlarning birida o'ziga to'q bir boy odam Qurbon hayit arafasida maxfiy ravishda qo'y sadaqa qilmoqchi bo'ldi. Qo'yni bir qo'shnisi orqali kambag'al tanishiga yubordi. Yuborish oldidan qo'shnisidan kambag'al tanishiga ismini aytmasligini iltimos qildi. Oradan bir necha kun o'tgach, haligi boy odam bozorda aylanib yursa, kambag'al tanishi ham bozorda turgan ekan. Yonida esa o'zi sadaqa qilgan qo'y bor edi. Boy faqir kishining o'sha qo'yni sotmoqchiligini ko'rib hayron bo'ldi va yoniga borib so'radi. Qo'yni nega sotmoqchisiz? Shunda faqir kishi menga bu qo'yni bir saxiy qo'l ochiq kishi bergandi. Ko'rib turganingizdek, bu qo'y kattagina ekan. Meni bir yon qo'shnim bor. Bechoraning Qurbon hayitga qo'y sotib olishga qurbi yetmaydi. Shuning uchun qo'yimni sotgani olib keldim. Buni sotib, puliga kichikroq qo'ydan ikkita olaman u, bittasini qo'shnimga beraman, deb javob berdi kambag'al odam. Uning javobidan boyning ko'zlari yoshlandi. O'zlari muhtoj bo'la turib, boshqalarga yordam qo'lini cho'zganlar haqida Alloh taolo shunday deb marhamat qilgan. Garchi o'zlarida ehtiyoj bo'lsa-da, o'zlarini qo'yib, o'zgalarni ixtiyor qilurlar. Hashr surasi 9-oyat.